sizlar hozir ikkita shirindan shakar ukajonlarimizni tug'ilgan kuni bilan Sariq'ola pizzasi nomidagi kompliment sifatida Sariq'ola box bilan tabriklaymiz. Imonim bilan Mustafoga Sariq'ola boxdan kompliment sovg'alarni topshiramiz. Mana ham biz sizga va bu kimga? Mustafoga. Qaranglar, ketchup. Ukam seniki olib ketmayman. Asfarin ham bor. Yirtuvoradigan, dumaloq-dumaloq qaranglar. Ukam hammasi senga. Sen to'ysang xursand bo'laman, mana qara. Nesquik. Endi qaranglar. Mana bunaqa tuxumcha. Bu to'g'ri tuxum emas, do'stlar. O'rdakdan ham tuxum emas. Bu tuyaqush tuxumi. Mana ochamiz, buni qaranglar. Endi qara, buni ichidan o'yinchoq, mashinacha. Ukam zaksga chiqasan bizga. Chindixona sarig'idan. Ukam ol. Ukam ol. Vitamincha, vitaminchami? Fruktovi mix mana. Vitamin C. Bollaringlarga vitamin olib turmanglar do'konda, aptekada. Mana vitamin, mana. Nemaydi bular? Na? Ketka. Zivachka. Oho, mana rastraska, mana ko'rasiz. Xullas, mana hammasi Mustafoga edi. Mustafoga olqishlardi. Barchalarni Sariq'ola pizzada kutamiz va bolajonlarga Sariq'ola boksni taklif etamiz. Sariq'ola boks, bolajonlar tabassum. Hammaga omad.